O'rtoqlar, Dinamarka Namanganda bugun Leapmotor C16 ko'rishingiz mumkin. Juda ham keng avtomobil, kapitanskiy sidinyalar, 7 o'rindiqli oilabop mashina. Bu mashinamizni yili 2024-yil 10 ming probegida. Bilasizlar, bu avtomobil gibrid bo'ladi. Zapas xodi 1200 kilometr. Rangi juda ham neobichin rang. O'zini vkusi bor odamlar bemalol tanlaydigan rang bo'ladi. Rangini nomini bilganlar kommentariyada qoldiring akalar. Bu mashinalar yili boshida, ya'ni 2025-yil boshida 31 ming, 31,5 ming sotilgan. Hozirgi kunda narxini biz atang kelishtirib, talashib, tortishib 29,500 dollargacha tushirdik. Unda ham biz orqali kelsangiz, mashinamizni bilasizlar, hamma funksiyasi bor. Bu ikki dop opsiya. Abduf deysizmi, abagrafi deysizmi, lideri deysizmi, panorama tom deysizmi, silpoy zona deysizmi, xullas bu mashinada siz xohlagan hamma funksiya bor. Shina o'lchamlari juda ham katta. 21 o'lchamdagi shinalar, yangi shinalar o'rnatib qo'yilgan. Kraska holatlari top-toza. O'sha boya aytganimizdek rangini bilganlar kommentariyada qoldirasizlar. Bu mashinani agar ehtiyot qismlardan muammo bor deb o'yladigan bo'lsangiz, biz keyingi videolarni kuzatib turadigan bo'lsangiz, aynan Xitoy mashinalarini, Dinamarka mashinalarini zapchasi bilan shug'ullanadigan tadbirkorlarning kontaktlarini qoldiramiz. Umuman olganda hozirgi kunda bunaqa avtomobillarni ehtiyot qismlaridan muammo yo'q. O'zimizning namanganlik ustalar hammasini yetkazib berishadi. Avtomobillar rusifikatsiya qilib qo'yilgan, pultlargacha bor. Umuman olganda avtomobilda hech qanaqa muammo yo'q. Bitta muammosi, yangi egasi yo'q. Bemalol olib haydab yuborsangiz bo'laveradi aka. Egalarining aytishlari bo'yicha har qanaqa o'zimizdan chiqqan mahalliy avtomobillarga barter qilaveramiz deyaptilar. Xohlasangiz naqd pulda, xohlasangiz barterga savdolashsangiz bo'ladi. Bu mashinamizni ko'rishingiz mumkin. Podsvetkalari bor, barlar juda ham keng, besprovodniy zaryadkalari bor. Bu mashinani niyat qilib yurganlarga bu videoni jo'natib qo'ying. Bunaqa inomarkalarni arzon narxda o'tkazib olmaslik uchun Inomarka Namanganga a'zo bo'lib, like bosib, Telegram kanaliga ham podpiska tashlab qo'ying. Sababi Telegram kanalda darslar sotilib ketilishi mumkin.